Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Casemiro Saudiyaga jo'nab qolish haqida o'ylay boshladi. Manchester United yarim himoyachisi Casemiro o'z rejalarini qayta ko'rib chiqishi mumkin. Avvalroq braziliyalik futbolchi qizil vislarni tark etish niyatida emasligi va faoliyatini Saudi Arabistonida davom ettirishdan manfaatdor emasligi haqida xabar berilgandi. Jurnalist Jorge Piconing yangi ma'lumotlariga ko'ra, vaziyat o'zgarishi mumkin. Casemiro Saudiya klublaridan biriga o'tish haqida allaqachon o'ylay boshlagan. 31 yoshli yarim himoyachi Manchester Unitedni tark etishga tayyor, ammo buning uchun eng yaxshi vaqt qachon kelishini hozircha bilmaydi. Futbolchi mavsum oxirida Angliyani tark etishi mumkin. Casemiro joriy mavsumda Erik ten Hag jamoasi safida 12 ta o'yinda maydonga tushib, 4 ta gol urdi va 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Transfer market ekspertlari futbolchini 40 million yevroga baholamoqda. Chelsiyaga Xivichani sotib olish uchun katta pul kerak. Chelsiya Napoli yarim himoyachisi Xivicha Kvaraskeliyaga qiziqish bildirayotgan klublar ro'yxatiga qo'shildi. Bu haqda ispan o'z manbalariga tayanib xabar berdi. Qayd etilishicha 22 yoshli Kvaraskeliyaning transferi Chelsiyaning katta salohiyatga ega yosh futbolchilarni topish strategiyasiga mos keladi. Biroq londonliklar uchun bunday transferni amalga oshirish qiyin bo'ladi. Shu jumladan moliyaviy sabablarga ko'ra Napoli futbolchini 100 million yevrodan ko'proqqa baholaydi. 2023-24 mavsumda Xivicha Kvaraskeliya Napoli safida 15 ta o'yin o'tkazib, 3 ta gol urdi va sheriklariga 5 ta golli uzatma berdi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Inter Barella bilan yangi shartnoma imzolashi kutilmoqda. Nikola Barella va Inter shartnomasini 2028 yilgacha uzaytirishi mumkin. Milan klubi allaqachon Italiya terma jamoasining 26 yoshli yarim himoyachisi bilan shartnomani 2028 yilning yoziga qadar uzaytirish bo'yicha muzokaralarni boshlab yuborgan. Amaldagi kelishuv 2026 yilgacha mo'jallangan. Barellaning Inter bilan yangi shartnomasi 2024 yilning boshida imzolanishi mumkin. Futbolchining maoshi yiliga 5 million yevrodan 6 million yevrogacha oshishi kutilmoqda. Nikola joriy mavsum klubi safida 16 ta o'yinda maydonga tushib, 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Vlahovichning ehtimoliy shartnomasi muddati ma'lum bo'ldi. Angliya klublarining Dushan Vlahovichga bo'lgan qiziqishi fonida Juventus futbolchi bilan mehnat shartnomasini uzaytirish borasida kelishib olishni kutmoqda. 90 min xabariga ko'ra Turin klubi serbiyalik futbolchi bilan 2028 yilning o'rtalariga qadar amal qiladigan shartnomani muhokama qilmoqda. Amaldagi shartnoma Vlahovichni Keksi Sinora bilan 2025-26 yilgi mavsum oxirigacha bog'lab turadi. Dushan Vlahovich yanvar oyida 24 yoshga to'ladi. Joriy mavsumda hujumchi 10 ta o'yinda maydonga tushib, 4 ta gol urdi va sherigiga 1 ta golli uzatma yosirib qo'ygan. Osimhen o'ziga yangi klub tanladi. Napoli hujumchisi Viktor Osimhen o'zi uchun yangi jamoa tanlashga qaror qildi. 24 yoshli hujumchining ko'plab top klublar ta'qib qilishiga qaramay, Osimhenning o'zi faoliyatini Londonning Chelsea'sida davom ettirishni ma'qul ko'radi. Bu haqda Daily Record nashri xabar bermoqda. Joriy mavsumda Osimhen barcha turnirlarni hisobga olgan holda 10 ta o'yinda qatnashib, 6 ta gol urdi va 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Bellingemning maydonga qaytishi so'roq ostida. Real Madrid yarim himoyachisi Jude Bellingemning yakshanba kuni Ispaniya chempionatining navbatdagi turidan o'rin olgan Cadizga qarshi o'yinda ishtirok etishi hamon so'roq ostida. Marca xabariga ko'ra, angliyalik futbolchining yelkasida og'riqlar davom etmoqda. Tibbiyot xodimlari Bellingemning yakshanba kuni o'ynashiga ruxsat berish-bermaslik to'g'risida qaror qabul qilishmadi. Shu bilan birga Dani Sebalyos ham Cadizga qarshi o'yinga tayyor bo'lish kerak. De Gea MLS'ga o'tishga tayyor.
Manchester United'ning sobiq darvozaboni David De Xea faoliyatini MLS'da davom ettirishga tayyor. 90 ming ma'lumotlarga ko'ra, agar ispaniyalik futbolchi AQShdan taklif tushsa, uni albatta ko'rib chiqadi. Oldinroq De Xea Saudiya Arabistoni variantlaridan butunlay voz kechgani xabar qilingandi. Davidning sevgilisi bu mamlakatga ko'chib o'tishni xohlamaydi, ammo AQSh bilan variant juda jozibali deb hisoblanadi. Avvalroq De Xeaning Inter Miami'ga o'tishi mumkinligi haqida xabarlar tarqalgan edi. Eslatamiz, o'tgan yozdan beri David Manchester United'ni tark etgach, erkin agent maqomiga ega bo'ldi. Real yarim himoyachisi APL grantlari o'rtasida talash bo'lyapti. Madridning Real klubi yarim himoyachisi Dani Ceballos Angliya chempionatiga qaytishi mumkin. Todo Fisherses nashri xabariga ko'ra, ispaniyalik futbolchining xizmatlariga Premier Liganing bir necha jamoalari qiziqish bildirmoqda. Arsenal, Everton, West Ham, Newcastle va Aston Villa 27 yoshli Habekni sotib olmoqchi. Aston Villa ustozi Unai Emery Ceballosning transferiga shaxsan qiziqish bildirmoqda. Transfer Market portali Danining narxini 12 million evroga baholamoqda. Uning qirollik klubi bilan amaldagi shartnomasi 2027-yilning yozida yakuniga yetadi. Real bir futbolchidan voz kechdi. Real mutasaddilari jamoa himoyasi Ferlan Mendy bilan xayrlashishga qaror qildi. Jurnalist Mario Cortejaning ta'kidlashicha, 28 yoshli futbolchining ko'p jarohat olayotgani klubdagilarga yoqmayapti. Ferlan aynan shu muammo tufayli Carlo Ancelotti'ning asosiy tarkibiga kira olmayapti. Qirollik klubi vakillari tajribali himoyachini mavsum yakunlangandan keyin to'liq sotib yuborishni rejalashtiryapti. Mendy joriy mavsum 9 marta maydonga tushdi, lekin birorta samarali harakatni amalga oshira olgani yo'q. Uning madridliklar bilan shartnomasi 2025-yilning yozigacha davom etadi. Transfer Market portali Ferlan Mendy'ni 20 million evroga baholamoqda. Yozga borib bu narx yana tushishi mumkinligi aytilyapti. Chelsea ham Griezmann uchun kurashga qo'shildi. Fransiyalik hujumchi Antoine Griezmannga Chelsea ham Manchester United ham qiziqish bildirayotgani haqidagi xabarlar transfer bozorini jonlantirdi. Chelsea va Manchester United yaqinlashib kelayotgan transferlar orasida Griezmann uchun shiddatli kurash olib borishadi deb xabar bermoqda SportS sayti. Ikkala klubning ham Griezmann uchun 25 million yevro to'lash uchun moliyaviy imkoniyatlari bor. Biroq so'nggi paytlarda tarqalgan mishmishlar futbolchini Manchester Unitedga o'tishga qiziqmasligini ko'rsatmoqda. Uni qo'lga kiritish uchun kurash shiddatli bo'lishini va'da qilmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.